Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kunidagi xabarlarimizni ko'rishingizni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqun. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyoda bo'lib o'tgan kun tartibidagi xabarlarni huzuringizga sunish qilishimiz qanamizda diqqatlar ekranimiz bo'lsin. Yakandagi bir qancha masjid va madaniyat izlarining chaqib etilganligi oshkorlandi. Yosh pidoilarimiz Yakanning ilgirki Google xaritasi bilan hozirgi Google xaritasini selishtirish orqali Yakandagi qadimiy masjidlar va islom madaniyat izlarining chaqib etilganligini bayqagan. Xitoy tajovuzchilari Yakan nohiya Gulbog' yoza Xenim Eriq kanti juma masjidini chaqib tuzilib o'tgan. Ko'lami taxminan 1 mo atrofida keldigan Yakan nohiya Gulbog' bozori Chig'von kent 5-chi mahalla masjidi va atrofidagi uylar chaqib etilib, o'rniga boshqa qurilish selingan. Mazkur masjid 2011-yili qaytadan betonlab yasalgan ekan. Yakan nohiya bozorlik hukumat bog'cha oldi aholi komitetiga qarashliq Yakanning qadimki o'ltiroq rayon tabaligida jami 3 masjid bor bo'lib, bu masjidlarning hammasi butun uy va mahallalar bilan qo'shib chiqib etilgan. Yakan Elishqo yoza Yoqtam kenti bilan qo'shni kent Yakan Moralbashi tosh yo'l liniyasi bo'yicha joylashgan mahalla masjidi mahalla bilan qo'shib chiqib tuzilib etilgan. Xitoyning jinoyatlarini dalillagan pidoilarimiz yana Uyg'ur tashkilotlarini madaniyat meroslarimizni qo'g'dash uchun harakatga otlanishga chaqiriq qilib, munularni bildirdi. Xitoylar chiqib tuzilib o'tgan qadimiy madaniyat meroslarimiz haqida xalqaradagi aloqador organlarga ariz qilib, chiqilganini asliga keltirishni talab qilish bilan birga, hozir saqlanib qolganlarni aniqlab, ratlab chiqib, xalqaralik munosabatlik organlarga anga oldirish orqali qo'g'dab qilishni muhim xizmat tartibiga kirgizishni chiqib tutish kerak. Sharq Turkiston ulamolar birligi mas'ullari Dunyo Islom ittifoqi yig'iniga taklif bilan qatnashdi. Sharq Turkiston ulamolar birligidan ulamolar birligi raisi dotsent doktor Ataulloh Shahira boshchiligidagi bir hay'at Dunyo Islom ittifoqi tomonidan Makka Mukarrama shahrida chaqirilgan Qur'on va sunnatni o'tir xalqining ahamiyati nomli yig'iniga rasmiy taklif bilan qatnashdi. 2019-yili 5-yilning 27-chi kundan 30-chi kunigacha davomlashadigan yig'in Makka Mukarrama shahrida rasmiy boshlandi. 4 kun davom qildigan bu yig'inda asosliqi Qur'on va sunnatda o'tir xalqining ahamiyati haqida munoqisha va muzokaralar olib berildi. Yig'inga taklif bilan qatnashayotgan Sharq Turkiston ulamolar birligi vakillari bu yig'inni Sharq Turkistondagi zulmni islom va arab allariga anglatish uchun muhim bir fursat deb bilib, dunyoning har qaysi joylaridan kelgan muhim shaxslar bilan ko'rishib, Sharq Turkiston masalasi va Sharq Turkistonning hozirgi vaziyatini anglatdi. Huawei Amerika sotiga ariz sundi. Huawei shirkati Amerikaning telekom parchalarini setib berishni cheklagan qarorini vaqtliq amaldan qoldirishni talab qilib sotqa ariz sundi. Huawei shirkatining bosh qonun maslahatchisi Song Liuping Amerika Texas shtatining Plano shahrida sunilgan arzi doirasida qarorning davlat mudofaa xarajatlari uchun ishlatishga berilgan huquqni normal sanoat mahsulotlariga ijro qilishning asosiy qonunga xilof ekanligi to'g'risida hukm qilishni talab qilganliklarini bildirdi. Song Liuping Amerika prezidenti Donald Trump va hukumatining Huawei'ga qarshi ijro qilayotgan davlat qo'llashi ostidagi embargolarning Amerikaning turbiy xatarligini kuchaytirishga foydaliq emasligini eskertdi va mundaq dedi. Amerikadagi siyosatchilar davlatning butun kuchini yolg'iz bir shirkatga qarshi ishlatmoqda. Bu normal emas. Eskertilishicha sud mahkamasi bu vaqtda asosiy qonunga xilof deb hukm chiqargan ahvolda da'voning natijasi chiqquncha ma'muriy qarorni ijro qilish to'xtatildi degan. Trump 16 may payshanba tasdiqlagan uchur aloqa texnologiyalari va xizmatlari ta'minlash zanjirini qo'g'dash nomli qarorname bilan Amerika shirkatlarining Huawei shirkatini o'z ichiga olgan davlat xavfsizligiga tahdid solgan davlatlarning shirkatlariga telekom uskunalarini setib berishiga cheklama qo'ygan edi. Oslo erkinlik munbirida Uyg'urlar masalasi tunishtirildi. Bosh shtabi Nyu-York shahridagi kishilik huquq fondi 2009-yildan buyon Oslo shahrida yilda bir qatim Oslo erkinlik munbiri yig'ini ochib kelayotgan bo'lib, yig'inda nuqtalar qilib kishilik huquqning oyoq osti bo'lishi, hokim mutlaq hukumatlarning eng yaqinqi ahvoliga qarab chiqish qatorliq masalalar muhokama qilindi. Bu yilgi yig'inda yig'in boshqaruvchi Norvegiyaning tashqi ishlar ministri Mariya Søretni sahnaga taklif qildi. U so'zida nuqtalik qilib, navbatdagi kishilik huquqni qo'g'dashning dunyoviy o'lcham bo'lib qolganligini. Bu masalada butun dunyoning har qaysi hukumatlarining shundoqli barliq shaxslarining birlikda kuch chiqarishi lozim ekanligini bildirdi. Yig'inning kun tartibi bo'yicha yig'in boshqaruvchi tunji bo'lib so'z temasini Uyg'urlar masalasiga yotkidi. Yig'in riyosatchisi oldi bilan yig'in ahlining huzuriga Uyg'urlar haqidagi qisqa filmni hadiya qildi. Bu filmda asosliqi Uyg'ur advokat Nuri Turkal
Sharqiy Turkiston zaminida yashayotgan Uyg'urlarning navbatda siyosiy, iqtisodiy, madaniyat jihatlarida qandoq bostirish va zulmlarga duch kelayotganligi. Bo'libmi Xi Jinping hokimiyat beshig'i chiqqandan buyon Uyg'urlardagi barcha ma'naviyat durdonalarini asabiylikka bog'lab, uch xil kuchlarga zarb berish, terrorlikka qarishtirish nomida yo'qotayotganligi. Millionlarcha kishini lagerlarga qamashni bo'lsa, mushu tadbirlarning ehtiyoji deb tushuntirayotganligini ommabop shaklda to'limi ta'sirli bayon qilgan edi. Shuningdek, advokat Nuri Turkan ko'pchilikning olqish sadosi ichida sahnaga chiqib, Uyg'urlar duch kelayotgan bo'hron, Xitoyning madaniyat qirg'inchiligi degan temadagi qisqa nutqini boshladi. U oldi bilan yig'in ahliga o'z farzandini maktabga elib mangan ota-onalarning Uyg'ur bo'lganligi uchunla har bir 200 qadamda bir qitim kimlik tekshirishidan o'tadiganligi. Maktabdagi go'daklarni bo'lsa o'qituvchilar gapga salgan bo'lib, ota-onalarining uyida namoz o'qiydigan yoki o'qimaydiganligi degandek ishlarni so'raydiganligi. Bu go'daklarning bilmasin deb salgan gaplari uchun ashu ota-onalarining lagerlarga elib ketildiganligi. Tirik yetimga aylinib qolgan bu sabiy go'daklarning bo'lsa, hukumat boshqaruvchidagi atalmish daraltamlarga yo'llab berildiganligidek manzirni bayon qilish orqali bu ishlarning to'qilma hikoyalardagi qabohatlik tasvirlar emas, balki hozirgi zamondagi Uyg'urlarning kundalik hayoti ekanligini ta'kidlab o'tdi. Turkiya hukumatı Sharq Turkiston xalqiga ega bo'lishga chaqirildi. 29 may Millatchi harakat partiyasi Mersin millat vakili sobiq ülke ocaqları boshlig'i Sharq Turkiston xalqining do'sti Oljay Klavuz efendi Turkiya Büyük Millet Meclisi'de Türkiye hükümetini Sharq Turkiston xalqiga ega bo'lishga chaqirib qildi. U so'zida munularni bildirdi. Türkiye hükümeti ve Türk milletini bu mübarek Ramazan ayında Xitayın Şarq Türkistan'da tesis kılgan lagerlarda kan yaşları içine asimilasiya kılınıvatkan qeyrindaşlarımızın ahvalığı köngül bölüşke ve sezgür buluşku çağırı kılımın. Türk milleti bu süptimiz bilen qeyrindaşımız Uyghur Türklerinin yalğız emeslikini bildiriş bizden qeyrindaşlık mesuliyetimizdir. Bu mübarek Ramazan ayında Doğu Türkistan'da Çin toplama kamplarında kanları dökülen, gözyaşları akıtılan, asimilasyona maruz kalan soydaşlarımız için yüce milletimizi, yüce meclisimizi, yüce devletimizi daha hassas olmaya davet ediyorum. Kardeşlerimizin sahipsiz olmadığını göstermek bir kardeşlik. Müslümanlar bu Ramazan'da mı harak içişke mecburlandı? 28 may ijtimoiy uchur vositalarida tarqalgan 15 sekundlik sinliq ko'rinishdan ma'lum bo'lishicha, Xitoy tajovuzchilari bu Ramazon ayidami Qashqardagi ommani haroq ichishga majburlagan. Mazkur sin 25 may sinig'i elingan bo'lib, Xitoy tajovuzchilari Sharq Turkiston xalqining ro'zi tutgan yoki tutmaganligini muayyanlashtirish, islom dini va diniy ahkomlarini shundaqla muborak Ramazon ayini masxara qilish uchun xalqni majburiy haroq ichish musobaqasiga tashkillagan. Bütün xalqimizga alohida taklif. Sharq Turkiston tashkilotlar birligi bütün xalqimizga umumiy chaqiriq e'lon qildi. Chaqiriqda munolar tilga olindi. Assalomu alaykum aziz qarindoshlarimiz. Oldimizki yakshanba, ya'ni 2019 yili 6 ayning 2-chi kuni Turkiya Jumhuriyati Ichki ishlar ministri Sulaymon Soylu apandi xususan Sharq Turkistonliklar qisman qarindosh Türk xalqi bilan cho'ng tipdagi iftorda uchrashmoqchi. Bütün xalqimizdan bu iftarga ailece qatnashishini alohida taklif qilamiz. Minister Sulaymon Soylu bilan iftar uchrashishimizda xalqimizdan boshqa vatandoshlik bilan birga boshqa munosabatlik talab va qiyinchiliklari muzokara qilindi. Xususiy arizlar bor qarindoshlarimiz mu arizlarini sunsa bo'ladi. Program maydoniga Safoqoy Favzi chaqmoq Chardoqli bekatdan avtobus qatnaydi. Avtobus qo'zg'olish vaqti soat 17. Zeytinburnu ve başka yerlerden kilidiganlar Marmaray'da barsa intayin kolaylık. İptar orne İstanbul Yenikapı'daki çoğun tüptiki namayış meydanı yenideki Avrasya Körgezme ve Senet Merkezi. Tarih 2019 yılı 6. ayının 3. günü yakşembe. Hürmet bilen Şarkı Türkistan Teşkilatlar Birliği. Hürmet etkili huzur görüşler. Şuna kılı bir günkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ayetki haberimizi görüşürüz. Eserlerine Cenab-ı Allah'a tapşırmız. Şuna kılı program ahırda ekran arasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp. Rahmet eytimen. Esselamu aleyküm.